Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar, qadr baland qadrdonlarimiz. Hozirgi kunda рейсовый avtobuslarimizni обзор qilib ko'rsatmoqdamiz sizlarga. Dushanba, seshanba, payshanba hamda juma kunlariga Toshkent avtovokzalidan 18:00 da shunaqa zamonaviy рейсовый avtobuslarimiz chiqib boradi. Har bitta signal zaryadka moslamalarimiz, konditsionerlarimiz ishlaydi, avtobusimizni pokizaligiga e'tibor berasizlar. Har kuni texnik ko'ruvdan o'tiriladi. Mana bugungi reysimiz inshaalloh mana Toshkentdan прямой avtovokzalga, avtovokzaldan Moskva metro Kotelnikiga qarab yo'l olmoqda. Yo'l yo'lakay shaharlariga ham reyslarimiz bor. Samara, Penza, Ryazan yo'nalishlariga, Orenburg, Moskva yo'nalishlariga bemalol ketsanglar bo'ladi. Nijniy Novgorod yo'nalishlari bor Moskva yo'nalishiga. Oxirgi остановка miz Moskva metro Kotelniki, Vladimir yo'nalishlariga. Yo'l yo'lakay ketsangiz bo'ladi. Vatandoshlar, bu рейсовый avtobuslar. Hozirgi kunda avtobuslarimiz to'lsa to'lmasa прямой ketadi. Сиденье larimizdan hech qanaqa muammo yo'q. Ko'ryapsizlar, 25 gradusga yotadi, 25 gradusga suriladi ham. Yoningizdagi odamga xalaqit berib qolmaysiz. Yana qanaqa komfortlik kerak? Aziz vatandoshlar, ekranda 93 258 80 80 nomerlarni qoldirib qo'yganmiz. Bemalol telefon qilib, onlayn tarzda bilet xarid qilsangiz bo'ladi va российский nomerlarimiz ham ekranda. Musofirdan qaytmoqchi bo'lgan akalarimiz metro Kotelnikidan Toshkent avtovokzaliga shunaqa рейсовый avtobuslarimiz chiqib boradi. Tanlovda adashmasdan aloqaga chiqib ko'rasizlar, ekranda ishonch nomerlar qoldirib qo'yganmiz. Ogoh bo'linglar, bemalol aloqaga chiqib kelsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.